Aziz ota-onalar, farzandingizni iqtidorini rivojlantirib, istidodini namoyon etmoqchimisiz? Sizning orzu istaklaringizni amalga oshirishda bizning malakali mutaxassislarimiz yaqindan yordam beradi. Toshkent shahar, Chilonzor tumanidagi 15 sonli bolalar musiqa va san'at maktabi 2021-2022 o'quv yili uchun san'atga ishtiyoqmand o'quvchilarni o'qishga taklif qiladi. Musiqa va san'at maktabimizda quyidagi yo'nalishlar bo'yicha ta'lim beriladi. Musiqa yo'nalishi. Xalq cholg'ular ijrochiligi. Nay, chang, rubob, afg'on rubobi, dutor, hijjak, doira, bayan akordeon, gitara cholg'u asboblarida ijro etish. An'anaviy ijrochilik yo'nalishi. Xonandalik va sozandalik turlarini o'z ichiga oladi. Sozandalikda nay, tanbur, dutor, g'ijjak, doira cholg'u asboblari ijrosi o'rgatiladi. Ustozlar milliy merosimiz hisoblangan maqom san'atining sir asrorlarini o'rgatish bilan birga, uni mahorat bilan ijro etish saboqlarini berib kelmoqdalar. Damli va zarbli cholg'ular yo'nalishida klarnet va fleyta cholg'u asboblarini chalishni o'rganish orqali bolajonlarimiz jahon klassikasi bilan yaqindan tanishib kelmoqdalar. Estrada xonandaligi yo'nalishida ta'lim olayotgan o'quvchilar milliy estradamizning betakror namunalarini o'rganish bilan birga jahon estradasining sara asarlari ijrosi bilan ham tanishadilar. Akademik xonandalik yo'nalishida o'quvchilar o'zbek, rus va chet el kompozitorlarining operalari bilan tanishgan holda klassik asarlar ijro etishni o'rganadilar. Estrada cholg'u ijrochiligi yo'nalishi fortepiano, gitara, klarnet, fleyta, zarbli cholg'ularni o'z ichiga oladi. Hamda fortepiano va torli kamonli cholg'ular yo'nalishlari bo'yicha o'qitiladi. San'at yo'nalishi. Tasviriy san'at va amaliy san'at. Xoreografiya san'ati, milliy, zamonaviy va jahon xalqlari raqslari hamda teatr san'ati kabi yo'nalishlar bo'yicha malakali va tajribali mutaxassis o'qituvchilar bilim beradilar. Bundan tashqari, musiqa nazariyasi, solfeggio, musiqa adabiyoti va xor fanlari mavjud. Darslar yakka tartibda va guruhli ko'rinishda tashkil etilgan bo'lib, o'quvchilarga qulaylik yaratgan holda mashg'ulotlar o'zbek va rus tillarida olib boriladi. Maktabimizda xalq cholg'ulari orkestri, maqom ansambli, folklor ansambli, dutorchilar ansambli, doirachilar ansambli va turli xil raqs dastalari tashkil etilgan. Bizda tahsil olayotgan iste'dodli o'quvchilarimiz respublika miqyosida o'tkazilib kelayotgan ko'plab ko'rik tanlovlarda va xalqaro tanlovlarda faol ishtirok etib, faxrli o'rinlarni egallab kelmoqdalar. Agar siz ham farzandingizni san'atga qiziqishini va undagi iste'dodni sezsangiz, bizga murojaat qiling. Manzil: Toshkent shahri, Chilonzor tumani 3-mavzi, 52A uy. Mujal
Chilonzor savdo markazi, Gagarin kinoteatri orqasi. Murojaat uchun telefon 277-39-54. Hujjatlarni qabul qilish va maslahat darslari joriy yilning 1-avgustidan 25-avgustiga qadar bo'lib o'tadi. Shoshiling, biz sizlarni kutmoqdamiz.